Assalomu alaykum obunachilar, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Mana kechki bo'lishiga qaramay, mana soat 8 dan 11 ta o'tgan vaqtda yuraveramiz. Katta bolaga tushganmiz. Qarda direkt o'raveramiz. Klientimiz ko'p, xudoga shukr. Sezon qanday bo'ladi sizlarda? Traktorimizga ham yangilik qildik. Mana ikkita avatar kolonkalardan ketadi. Eshitib ko'rib ovoz berasiz. Beni uğrayatımız. Tartacak. Şu an böyle olmuyor. İki özler sağa ver açmayın. Yaxshi kunlarim